Navbatdagi lavhamiz Nyu-Yorkdan. Yaqinda bu azim shaharda 3 yashar o'zbek bolasi nobud bo'ldi. Yo'l halokatida. Mana shu jajji insonning o'limi endi bu shaharda yo'l va transport xavfsizligi bilan bog'liq bahs va munozaralarni kuchaytirib yuborgan va islohotlarga yetaklashi mumkin. Nyu-York shahrining Brooklyn tumanidagi Bay 25-ko'chasi va Benson Avenue'si kesishgan joy. Ushbu gullar va o'yinchoqlarni nyu-yorkliklar 3 yashar Elnur Shavkatov xotirasiga keltirishgan. Amerikada fojiali o'lim topganlarni shunday xotirlashadi. O'zbekistonlik immigrantlar farzandi Elnur 2 may kuni yo'l ulov hodisasi qurboni bo'lgan. Bolakay shirinliklar tashuvchi yuk mashinasi ostida qolib vafot etgan. Ta'ziyamizni qabul qiling. Biz siz bilan. Ushbu mudhish voqea nafaqat O'zbekistondan chiqqan immigrantlar jamoasi, balki ko'plab nyu-yorkliklarni larzaga soldi. Elnurning o'limi Nyu-Yorkdagi yo'l transport tizimi jiddiy qayta qurilishga ehtiyoj sezayotganini ochiqlagan. Nyu-Yorkda avtohalokatlar oqibatida 28-aprelga qadar 65 odam nobud bo'lgan. Fojiali yakun topgan yo'l ulov hodisalar soni o'tgan yilning shu davriga qaraganda 30%ga oshgan. Bu raqamlarni Nyu-York politsiyasi ma'lumotlariga tayanib, Safe Street nodavlat tashkiloti tarqatgan. Biz muammoni bilsak-da, uni tuzatmasak, o'zimiz ham butun shahar bo'ylab yuz beradigan shu kabi boshqa hodisalarga aybdor va jinoyatga sherik hisoblanamiz, deydi amerikalik ona Jean-Martin Lavaut. Uning qizi ham tezlik oshirgan haydovchi qurboni bo'lgan. Biz transport departamenti muammoni zudlik bilan, yana boshqa bola o'lmasidan avval tuzatishini talab qilyapmiz, deydi Nyu-York shtati assambleyasi a'zosi William Colton. Nyu-York yo'llarida xatar oshayotganini shahar kengashi a'zosi Mark Trigger o'z saylov okrugidagi ahvoldan sezgan. Unga ko'ra, so'nggi 2 yilda uning hududida bu 3-chi fojiali yo'l transport hodisasi. So this unfortunately is not the first tragedy where the government should have taken steps to protect. Afsuski, bu birinchi fojia emas. Shuning uchun ham hokimiyat odamlar hayotini saqlab qolish uchun amaliy qadamlarni tashlashi zarur. Shahar byudjeti 92 milliard dollarni tashkil etishini hisobga olsak, kechirib bo'lmas holat. Biz o'z farzandlarimiz, onalarimiz, ota-bobolarimiz va hamkorlarimiz hayotlarini saqlab qolish uchun nega hozir amaliy qadam tashlay olmas ekanmiz? Shahar kengashi a'zosi Mark Trigger Elnur xotirasiga bag'ishlab marosim o'tkazdi. Yig'ilganlar oldida chiqish qilar ekan, 2014-yildan buyon muammo haqida bong urib kelayotganini gapirdi. Ammo shu paytgacha Nyu-York ko'chalarini 10 pog'onali xavfsizlik choralarini ko'zda tutib qayta loyihalashga undovchi talablar Vision Zero Design Standard Bill qabul qilinmay qolib ketmoqda. Elnurning fojiali o'lim topishi ushbu hujjatga qarshi turgan mer Bill de Blasio'ni ham befarq qoldirmadi. Jamoatchilik esa oyoqqa turib, masalaga tezroq yechim topishlarini talab qilishda davom etyapti. Shahar kengashi spikeri Kori Jonson ularni eshitgan va chang bosib yotgan qonunni qayta muhokamaga olib chiqishiga ishora qilgan. Transport departamenti esa mash'um voqea yuz bergan chorahani o'rganib, svetofor o'rnatishini bildirgan. Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan Solih Ahyoyev. O'zbekistonda Qo'shma Shtatlarning yangi elchisi Daniel Rosenblum ish boshlamoqda. Bilasiz, biz ikki davlat orasidagi aloqalarni yaqindan yoritib boramiz. Shuningdek, Vashingtonning butun Markaziy Osiyoga nisbatan siyosatini ham tahlil qilamiz. Tafsilotlar saytimiz amerikaovozi.com'da, shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda, xususan Facebook va YouTube'da. Kuzatib boring. Bu dasturimiz esa davom etadi.